Samarqand viloyati Paxtachi tumanida 28 yanvar kuni 21 yoshli yigit o'z uy molxonasida osilgan holda topildi. Yaqinlari u o'zini osgan bo'lishini aytishmoqda. Paxtachi tumanining Istiqbol mahallasida fermerlik bilan shug'ullanib kelgan yigitning nega joniga qasd qilgani ma'lum emas. Bu voqea yuzasidan tuman prokuraturasi surishtiruv olib bormoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Fermer yigitning ismi sir qolishini so'ragan yaqin qo'shnilaridan birining ozodlikka aytishicha, voqea 28 yanvar kuni kechki payt sodir bo'lgan. Voy ko'tarildi, qo'ni qo'shni to'plandi, militsiya keldi, onasi hushdan ketib qoldi. Nimaga bunday qilganiga hamma hayron. Onasi mollarga suv beraman deb borganida qo'y bog'laydigan arqon bilan yog'och to'singa osilgan holda o'g'lini ko'rgan, deydi qo'shnisi. Paxtachi tumani ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimiga ko'ra, bu voqeadan keyin jasad sud tibbiy ekspertizasidan o'tkazilgan va yigitning nafas yo'llarining berkilishidan kelib chiqqan asfiksiya natijasida o'lganligi aniqlangan. Marhumning ozodlik gaplashgan qo'shnisi o'lgan yigit oilasi bilan chorvadorlik va fermerlik qilib kelganini aytadi. Ular tomorqa yeri va 5-6 moli hisobidan tirikchilik qilib kelgan, fermerlik faoliyati bilan bog'liq muammosi bo'lmagan, dedi qo'shnisi. Ozodlik suhbatdoshlarga ko'ra, o'lim sabablari haqida aniq ma'lumot yo'qligi ortidan marhum yashagan mahallada turli taxminlar ko'paygan. Kimdir sevgilisi rad qilganligi bois o'spirin istirobga tushganini aytsa, boshqalar oiladagi iqtisodiy tushkunlik sabab o'z joniga qasd qilgan bo'lishini aytadi. Marhumning ismini aytmagan qarindoshlari esa bu iddaolarni rad qildi. Keyingi bir oy ichida ozodlik 4 o'zbekistonlikning o'zini osish orqali joniga qasd qilgani haqida xabar qildi. Xususan, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanining 27-chi umum ta'lim maktabining 14 yashar o'quvchisi 17 yanvar kuni o'z molxonasida o'zini osdi. Bundan oldin esa 9 yanvar kuni Namangan viloyati Kosonsoy tumanidagi Quxumboy qishlog'ida yashagan 23 yoshli yigit molxonasida osilgan holda topildi. Jizzax viloyati Forish tumanidagi maishiy xizmat ko'rsatish kasb hunar kollejining 3-chi bosqich talabasi esa 6 yanvar kuni o'z uyida osilgan holda topildi. Bu haqda ozodlikka xabar bergan kollej o'qituvchisining aytishicha, 28 dekabr kuni 3-chi bosqichda o'qigan yana bir o'quvchi qiz bola ham osilgan holda topilgan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham 2017 yilning 22 dekabrida o'tgan hukumat yig'ilishida mamlakatda o'z joniga qasd qilish holatlari ko'payganini ta'kidlab, mutasaddi idoralarni ushbu muammoga e'tibor qaratmayotganlikda ayblagan edi. O'tgan yilning 16 mart kuni Prezident o'z joniga qasd qilishning oldini olishga qaratilgan maxsus qaror ham qabul qildi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligiga ko'ra, har yili mamlakatda 100 ming kishidan 6 nafari o'zini o'ldiradi. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti hisobotida esa dunyo bo'yicha har 40 soniyada bir odamning o'zini o'ldirishi, 20 odamning esa o'z joniga qasd qilishiga urinishi aytiladi.